Kichkinagina mini bigudilarimiz tayyor bo'lyapti. Bu kichkinasi, shunaqa ichlari to'la to'la bo'ladi. Bularni ham bemalol sizlar заказ qilsanglar bo'ladi. Kichkina bigudilarimiz ham endilikda наличие da bo'ladi. Mini anaqalarim, bigudilarim. Xayli солдатик bo'lib chiqqanini asal chiqdi deb ko'rasizlar kichkinaligini. Mana, kichkinagina. Bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Наличие da bigudilarimiz bor. Mana ishganini shunaqa katta katta bu o'sha katta bigudilarimiz. Dahshat ishda o'zi. Bunaqa nima qana bo'ldi? Bigudi qilish jarayoni deydi. Aynoqqina qasxonlarimiz, voy, qasxonlarimiz, bigudilarimiz chiqdi. Qaranglar, kattaligini. Shunaqa zo'r chiqdi, ko'ryapsizlar. Qaynoq, bemalol заказ qilsanglar bo'ladi. Наличие da bigudilarimiz bor, ko'ryapsizlar. Vau. Bigudini kim kutib mana kattalarini ko'ryapsizlar. Mana kattasi, do'mboqqina, momiqqina bigudilarimiz. Dahshat chiqdi. Qaranglar, mana buni ko'ryapsizlar. Qasxonni o'ziga to'lib ketganini вообще. Shunaqa ham katta bo'ladimi bu? Вообще, voy.